Hammaga salom. Bugungi video foni Buxorodagi park, Buxoro shahridagi park sayohati bo'ladi. Bugungi video mavzusi musofirdan qaytgan o'zbekistonlikning o'z yangi O'zbekiston haqida fikri bo'ladi. Menimcha ko'pchilik musofirga yurgan odamlar uchun ancha qiziq bo'ladi. Demak, videoni boshladik. Xullas, parkka kirish, Buxoro shahridagi parkka kirish ana shu mijozgina bir stoyankasi bor. Stoyankasiga qo'yasiz ana shunday. Stoyanka narxi 7000, 5000 ham emas, короче 10 ham emas. Ana zipline shu stoyankaga kirgandan keyin diqqatimni tortgan o'sha birinchi o'sha yerdan sakramoqchiman. Xullas, O'zbekistonga nima yangiliklar? Parkka kirgandan keyin farzandlaringiz ana bu kichik farzandlar bo'lsa agar ana bu sakraykon nima batut deydi. O'sha batutga topshirsalaringiz beradi, chiqish vaqtida olib ketasizlar. O'ynab o'tiradi. Xullas, yangi O'zbekistonga nima yangiliklar? Men ham qolib ketganim yo'q musofirlikka. Bor yo'q oktyabrga ketgan bo'lsam agar, oktyabrdan hozirgacha o'zgarishlar вообще ko'p. O'shalarni video kontent qilsa bo'ladi. Xullas, nima o'zgarishlar? Plastikmi, naqd pulmi? Mamlakat xohlayapti hamma plastikka o'tishini, lekin xalq umuman tan olmayapti plastikni. Xuddi shunday. Zapravkaga ham, internetlarga agar musofirlar eshitsa, plastik yo'qmi, pashon narxi unaqa hech qilib haydab yuborsa agar, ishonmanglar unaqa gaplarga. Boy zapravkaga naqd bersangiz agar, zapravka ham qilib bilasiz, hamma narsa qilasiz. Xullas, menimcha bu afsonaviy gaplarga ko'pchilik o'zbekistonliklar ham ishonmasa kerak. Qo'lingizga pul bo'lsa agar O'zbekistonga boy ish qilib beradi. Ne tolka naqd pulga zapravka qilish boshqa narsa. O'sha uchun asosan zapravkaga plastikingiz bo'lishi shart. Agar plastikingiz bo'lmasa ham gazsiz yo benzinsiz qolmaysiz. Xullas, ana shunaqa. Ikkinchidan, radarlar Buxoro shahridan kelib chiqsam agar ana bu ziplinedan agar sakrasangiz agar ana bu diodi bilan bergan arqon mana shunday ketasiz. Hozir sakrayman, xudo xohlasa. Xullas, shtraf radarlar jihatdan chiqsak agar, Buxoro shahriga juda ko'p bo'lgan 80% chorrahalar, svetoforlar hammasi radarli. Radar ham o'ta aqlli. O'zbekistonga nima aqlsiz bo'lsa ham hech qachon radar aqlsiz bo'lmaydi. O'ta mo'shu dunyoning eng oldi qatorli radarlardan o'rnatilgan ziplinedan bir kishi sakradi. Xullas, o'z men ham sakrayman shu yerda. Shunaqa radarlar qo'yilgan. Undan tashqari o'sha 80% radar kameralar qo'yilgan-ku. Bunga xalq ham sababchimi demoqchiman. Qolgan 20% chorrahalarga radar kamera qo'yilmagan bo'lsa, molday haydash nuqsonlar bor. Bu ziplinedan sakrash 50 ming ekan. Mana birinchi men sakrayapman, birinchi o'lchaykan, menga o'xshagan bir semiz odamlar bo'lsa agar, men 101 kilo ekanim. O'sha uchun menga отдельно страховка olib keldi. Отдельно. 100 kilodan yuqori bo'lsangiz agar, отдельно boshqa страховка olib kelar ekan. Xullas, xalqqa nima demoqchiman? 80% radar kamerasi bor joylarga hamma ko'tini qisib, chiroyli haydayapti, remenlarni to'qib, sochlarini chapga tarab, ishqilib kulib o'tib ketyapti. 80% joyga radar bor chorrahalardan, lekin qolgan 20% ga palasalardan o'tib, molday shu bilintirib o'tiradi-da, o'sha yerda radar yo'q. Peshxodlarga ham qaysidir peshxodga kameralar qo'yilgan bo'lsa, peshxodga yo'l bermasangiz, itaraykon kameralar qo'yilgan bo'lsa, hamma shu chetdan bitta faloncha kelayotgan bo'lsa ham, ana shu ziplinedan tashlasangiz agar ana bunaqa ощущение beradi. O'zim kameram bilan. Ana shu kim Buxoro shahridan bo'lsa sakranglar, arziydi. 50 ming bitta sakrash. Xullas, peshxoddan o'tishga kamera qo'yilgan bo'lsa, shu uzoqdan bitta peshxod bo'lsa, sal qolsa shu shoferlar bu qizcha ham ziplinedan o'tibdi. Yosh qizchalarimiz ham agar yuragi tetik bo'lsa, meni qizimga o'xshagan uchirsalar bo'ladi. Xavfsiz. To'roz, kaskalar, mana endi odamlar aytishi mumkin, agar yiqilsa shu kaska asraydimi deb. Bu ham bir xavfsizlikdan ramzidir.
Xullas, ana shu nashat peshxod aytsam agar, peshxodga radar bo'lmasa 1,5 soat o'tirsangiz ham itam sizga yo'l bermaydi. Agar mabodo kamera bo'lsa agar shu peshxodga sal yaqinlashsangiz agar shu 15 palosa bo'lmaydimi shu yo'lingiz. Shu 15 palosa ham saqlab sizga yo'l beradi. Bu ham menimcha men o'ylayman bu kamera radarlar oshishi xalq xavfsizligi shunaqa o'ylab. Bu Buxorodagi yana bu bir ozerasi bor edi, o'sha ozeraga katamaran qo'ygan. Shu katamaranga mindik bir kishi minsangiz ham, 1000 kishi minsangiz ham 200 ming ekan bu katamaran. Narxlarga e'tibor bersalaringizlar yevropeyskiy. O'ylangni bilmadim, lekin hamma biladi. Men O'zbekistonga ishlamayman. O'zbekistonga ishlayotganlar o'ylangni yozinglar. Nahotki shunaqa narsalarga yetsa. Xullas, ichki katamaranning ichidan ana bunaqa taassurotlar, bunaqa ощущение. Tipa ощущение Istanbul. Yaxshi, normal o'zi dam olsa bo'ladi. Xullas, ana shu men nima demoqchiman? Xalq ham aybdor. Kameralar ko'payishi boshqa narsaga. Bu gap bilan kamerasi chorrahalarga xalq o'zidan ketib shu masalan palasa chizilgan, palasadan o'tib saqlaydi, biladi-ku, kamera yo'q. Endi o'tib saqlash kerak, ko'tiqchi yo'qdi. Peshxod bo'lsa agar biladi bu peshxodga kamera yo'q. Kerakchi shtraf yuborayotgan yo'q. Nihoya yo'l bermaydi. Yosh bacha bilan kelasizmi, kolyaska bilan kelasizmi, chaqaloq bilan kelasizmi, poxo'y. Vaqti yo'l bermaydi, urib ham ketadi. Chunki kamera yo'q. Agar kamera bo'lsa agar ko'tini qisib 45 kishi bo'lmaysizmi, distansiya 10 metrdan kelavering, 1 kun yetiradi sizga yo'l berib. Ana shunday, qarang. Undan tashqari xalq muomalasi odamgarchilik jihatdan men bilmadim, endi nima deydi? Nurato bordim aylanishga. Hozircha endi erta indin zomin boraman, Jizzax o'rayam yana bir kontent qilaman. Hozircha Navoiy, Buxoroni aylanganman. O'sha yerdan kelib chiqsam agar xalq ichiga odamlarga nisbatan mehr-oqibat o'lgan. Bu videoni ko'rayotganlar tushunmasligi mumkin. Bu video musofirlikdan kelgan O'zbekiston haqida ma'lumot beryapti. Barcha musofirlarga ma'lumot beryapman. Xullas, mehr-oqibat tushgan sal. Agar sal pas olib, akajon yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi, qo'lingizni ko'ksingizga berib gaplashsangiz agar sizga sakrashni boshlaydi. O'zini katta tutib, sizni chumo o'rniga tiqishni boshlaydi. Agar siz sakrasangiz unga qalaysan, yaxshimisan, sansirab gera qo'lingizni uchini bersangiz agar u ikki qo'llab ta'zim qiladi. Xullas, bir xil pozitsiyalik yo'q. Odamgarchilik sal o'libdi O'zbekistonda. Yangi O'zbekiston hozircha ko'rganim shu qachondan men kuzatib yurganlar e'tibor bergandir. O'zbekcha aytganga 1000 yildan men video qo'yganim yo'q. Chunki men Obskaga 15-apreldan men qarang, bir oy bo'libdi. Bir oydan men Obskaga men просто O'zbekistonni aylanib, mana endi shiorim haqiqatni aytish. Men kontent uchun yo hype uchun ishlamayman. Nimadir aytgim kelsa video qilib aytaman. Agar nimadir aytgim kelmasa, agar majburan hech nima aytmayman. Mayli, shu video chiqmasin. Shu podpiska ham bo'lmasin, hype ham bo'lmasin. Agar men hypening orqasidan yugurardim, Instagram, TikToklarga ketardim. O'sha uchun men faqat YouTube'ga video qilaman. Mayli, shu bilan videoni tugatsam ham bo'ladi. Короче, shu Buxorodagi park chiroyli manzarali, xullas ashira zo'r. Agar chin yurakdan ichingizdagi g'uborni chiqarmoqchi bo'lsangiz agar buxoroliklar kelinglar parkka, popolni seryozni nima kachellari bor. O'shanga atarvatsa qilib ichidagi hamma g'uborlarni chiqarsalaringiz bo'ladi. Men ham qarabchi ijimadan qo'rqmayman. Mana bunga ham aylandik. Bu ham o'ta xavfli ekan, qarabchi. Mayli, shu bilan videoni tugatsam bo'ladi. Keyingi video menimcha zomindan bo'ladi video. Hammaning ishiga omad, kissasiga daromad. Keyingi videoga ko'rishguncha sog' bo'lasiz.